Assalomu alaykum barchaga. Xo'p, akalarimiz 9X Ultra olishgan ekan. Alloh xayrli qilsin, tegidan shamollatib yursin. Xo'p, pultlariga mana shunaqa скромный pult чехол lardan qilib berganmiz. Sifatlari juda yaxshi, TPU плюс silikon material bo'ladi. Xo'p, kapotdagi setkalarni ham установка qilib berganmiz. Salon filtriga hasharotlar kirib, мусор lar kirib, yomon hid tashlamasligini oldini olib beradi, xudo xohlasa. Xo'p, undan tashqari salon qismiga keladigan bo'lsak, to'rtta eshikni ichiga mana shunaqa silikon organzalarni solib berganmiz. Xo'p, o'zida bilasizlar, mana shunaqa materialli полик chiqyapti. Uni tagidan biza mana shunaqa rezinkasini qo'yib berganmiz. Ustidan полик larni qo'yib qo'ysanglar ham bemalol turaveradi. Xo'p, bismillah. Undan tashqari monitorlarga, orqa televizorlariga стеклозащита larni yopishtirib berganmiz. Xo'p, MagSafe накладка qo'yib berdik. Xo'p, подстаканник lariga silikonlarni qo'yib berganmiz. Xo'p, undan tashqari bari tagidagi mana shu eng kichkina joyiga ham organzalarni solib berganmiz. Xo'p, va albatta ремень переходник lardan ham qo'yib berganmiz. Shopur, passajir mana shu orqalariga, xo'p, original zikir бардак lardan ham qilib berdik. Мусор lar solib qo'yishlik uchun даже komplektida paketlarigacha bo'ladi. Xo'p, bu yoqda ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, сиденье защита плюс оттоманка ni ustiga ham защита si. Xo'p, холодильник защита sini qo'yib berganmiz. Холодильник ichiga ham organzer solib berilgan. Xo'p, полик imizni ko'rsanglar bo'ladi. Orqa qatorlarigacha bo'ladi. Xo'p, va albatta bagajlariga ham полик larni solib berganmiz. Mana shu orqadagi спинка sigacha yopib beradi va albatta bagaj sumka ham qilib berdik akamizlarga. Va albatta televizorni o'zini temirli pulti ham bor, o'shani ham ustiga чехол ni taqib berdik. Agarda sizlarga ham shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Zikr Marketga murojaat qilsanglar, o'zimiz kelib ishinglarni chiroyli qilib bitkazib beramiz. E'tiboringlar uchun rahmat.